Agar mulk, ya'ni uy joy pensioneri nomida bo'ladigan bo'lsa, yer solig'i to'liq to'lanadi. Mulk solig'ini 60 kvadrat metrgacha bo'lgandan soliq imtiyozini qo'llash mumkin. Agar u дом bo'lsa va umumiy maydon 60 kvadrat metrgacha yoki 45 gacha yoki shu 60 kvadrat doirasida bo'ladigan bo'lsa, demak, to'liq ular soliqdan ozod bo'ladilar va to'lashmaydi. Sababi yer solig'i o'zi shundoq ham to'lanmaydi дом da, mulk solig'i 60 kvadratgacha bo'lgani uchun va u aynan o'sha дом pensioneri nomida bo'lgani uchun, demak, soliqdan ozod bo'lgan bo'ladi. Agar дом ni kvadrati 68, 70 yoki 100 kvadrat bo'ladigan bo'lsa, demak, 60 kvadratiga faqat imtiyozi qo'llaniladi, qolgan qismiga esa soliqni to'lab qo'yish kerak bo'ladi. Agar sizga hisoblab berilgan o'sha soliqlarni ichida sizga imtiyoz qo'llanilmagan bo'lsa, pensiya guvohnomasini soliq inspektoriga ko'rsatish kerak bo'ladi va u soliq bazasiga kiritib qo'yilgandan keyin imtiyoz o'z o'zidan shakllanadi. Agar to'lab qo'ygan bo'lsa, qayta hisob kitob qilib beriladi. Agar yil o'rtasida pensiyaga chiqqan bo'lsa, mana bo'ladiyu, noyabr oyida pensiya rasmiylashtirilgan bo'lishi mumkin yoki dekabr oyida, shunda ham shu noyabr oyidan 2 oyga, ya'ni noyabr va dekabr oyiga imtiyozni qo'llash imkoniyatlari ham bor. Bunda ham o'sha hisob kitob qilinadi, faqat pensiya guvohnomasi soliq organiga taqdim etilishi kerak imtiyozni qo'llash uchun.